Baş hoca akani oğlan olsa. Nuroniga o'xshaydi-la. Chiqaylik hoja aka. Bolalarım uyumuş yapma olasizlarmi? Bo'lib chiqaylik. Nega baraka Yo'lingizni ish qilib bolalarim ovora qilib qo'ymaymanmi? Ay yo'q, xo'ja aka, yo'limizda o'zi. Telefonga ketibdi. Eplamaganman, texnoparkda telefon bermoqchi boshladi. Sizlar menga yaxshilik qilinglar, umrlarga bo'linglar, telefondan o'ringlar. Men duoyim bo'lganlar hammasi yaxshi ketdi, ha? Allohu akbar. Bizning apaslar o'tkir ekan. Aytdim sana, yaxshilik va bir yaxshi. Salamanlar qopdi. Hoja aka. Ne oluyor? Ma aytdim sana, alvida olmay açtık, gayet tüylü. Avliyo. Koş. Şey tok dedim, şey edi-ku. O'z ketdi. Askigani. İyi hoca aka. Chekkaga to'xta desam, qani tushgan to'xtaysanlarmi?